Salom qiziquvchilar. Ayollarning fikri katta ahamiyatga ega. Jinsiy holatning eng maqbul kattaligi. Jinsiy holatning kattaligi ko'pchilik erkaklarni tashvishga soladi. Hatto ularda uyaladigan narsalar bo'lmasa ham. Komplekslardan bir marta butunlay xalos bo'lish uchun turli millat vakillari jinsiy holatning normal kattaligi qanday ekanligini aniqlash kerak. Agar erkak qizni yotoqda qondirishga va farzand ko'rishga qodir bo'lsa, uning reproduktiv organlari bilan hamma narsa tartibda. Ko'p erkaklar jinsiy holatni o'lchagich bilan o'lchab, hech bo'lmaganda vizual ravishda qo'shimcha yarim santimetrga ega bo'lishga umid qilishadi. Ammo shifokorlar jinsiy holatni normal kattaligi bu to'la jinsiy aloqa va bola tushunchasi uchun yetarli uzunlik. Fiziologik nuqtai nazardan holatni normal o'lchamini uzunligi 8 santimetrdan ko'proq deb hisoblash mumkin. Bu ayol fiziologiyasining o'ziga xos xususiyatlari bilan bog'liq, chunki konsepsiya uchun bo'shanish qinning tubida amalga oshirilishi kerak va buning uchun taxminan 6 cm kifoya qiladi. Jinsiy aloqa paytida ayolni qondirish uchun ayollar fiziologiyasining xususiyatlari. Shunday qilib, simulyatsiyaga sezgir bo'lgan nerv sollarining asosiy soni taxminan 7-10 cm chuqurlikda joylashgan bo'lib, bu holat kattaligining fiziologik normasini belgilaydi. Jinsiy holatning kattaligi 7 cm'dan kam bo'lgan, bu mikropeniya deb ataladigan kasallikdir. Boshqacha qilib aytganda, holat kattaligi darajasi organning asosiy vazifasi, ya'ni urug'lanish ehtimoli bilan belgilanadi. Qizig'i shundaki, jinsiy holat normal kattaligi, ya'ni taxminan 10 cm bo'lgan organni kattalashtirish bo'yicha operatsiyani o'tkazmoqchi bo'lgan odamni ko'plab klinikalarda rad etish mumkin. Chunki tibbiyot nuqtai nazaridan bu jinsiy holatning normal uzunligi jarrohlik aralashuvini talab qilmaydi. Jinsiy holatning diametri uning normasi biron bir manbada aniqlanmagan. Organning uzunligi bilan taqqoslanish kerak. Kichkina jinsiy holat bo'lgan odamda o'rtacha 8.5-dan 9.5 cm-gacha. Tadqiqotlar natijasiga ko'ra adolatli jinsiy aloqa vakillarining aksariyati uchun o'lcham tubdan muhim emasligi aniqlandi. Jinsiy holatning normal kattaligi shifokorlar nuqtai nazaridan aniqlanib, siz statistikaga murojaat qilishingiz kerak. Bu osiyoliklar uchun umidsizlikka olib keladi va ruslar ham ushbu ma'lumotlarga rozi bo'lmasligi mumkin. Ammo bu rasmiy statistika. Ko'ngillilarning a'zolari tibbiyot xodimlari tomonidan o'lchangan. Jinsiy holatning normal uzunligi qancha? Bu sizning yashash joyingizga bog'liq. Statistika quyidagi ma'lumotlarni taqdim etadi. Osiyo mamlakatlarida 10-11 cm, Yevropada 15.5 cm, Amerika Qo'shma Shtatlarida 13.5 cm, Janubiy Afrikada 17 cm. Har bir mintaqaning o'ziga xos o'rtacha tebranishlari mavjud. Shunday qilib, osiyoliklar orasida eng kichik jinsiy holatni koreyslarga tegishli, taxminan 10 cm. Bundan tashqari, hayotning o'ziga xos xususiyatlari tufayli shimoliy koreyaliklarning jinsiy holatini 9.5 cm. Janubiy Koreya aholisida esa 10.5 cm. Hindiston aholisi ham kattaligi bilan maqtana olmaydi, chunki jinsiy holatning o'rtacha uzunligi 11 cm tashkil qilar ekan. Yevropada jinsiy gigantlar chexlar bo'lib, o'rtacha hajmi 16.5 cm tashkil qilar ekan. Rossovet hududi mamlakatlari uchun statistika odatdagidan ancha mo'tadil. Rossiyada 13.5 cm, Belarusiyada 14-13 cm, Ukrainada 14-16 cm, Gruziyada 15-12 cm. Ammo issiq italiyaliklar jinsiy holatni o'rtacha 15 cm uzunlikka ega. Albatta, har bir millat orasida istisnolar mavjud. Ushbu ma'lumotlar barcha ruslarning a'zolar 13 cm'dan oshmasligini anglatmaydi. Qiziqarli. Ba'zi xabarlarga ko'ra, o'rtacha jinsiy holatni har yili hajmi kattalashib boradi. Buning sababi yuqori sifatli oziq-ovqat va bolalik davrida uchraydigan jiddiy kasalliklardir. Jinsiy holatning normal qalinligi haqida hech qanday statistik ma'lumotlar berilmagan. Haqiqat shundaki, tibbiyotda bu indikator hisobga olinmaydi, chunki jinsiy holatning yetarli uzunligi bilan urug'lanish jinsiy holatni qalinligidan qat'i nazar sodir bo'ladi. Ishonamizki, ma'lumotlarimiz sizga yetarli bo'ldi. Jinsiy fakt kanalini tomosha qiling. Siz bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda.